Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek Habib Brat kanali admini Asqar. Otabek Sattorining sudi o'rniga qoldirildi. Qoldirilishiga sabab ayrim mana sudni olib borayotgan rais bobomiz, sud raisi qo'rqayapti menimcha. Qaror birdaniga chiqarsa bo'lardi, hamma tomonni eshitdi. Qaror chiqarilmadi, chunki deganda qaysi tomon bo'lishini bilmayapti. Lekin vijdonan men sezib turibman, shu Otabek Sattori tomon bo'lishni xohlayapti. Nimadandir qo'rqayapti. Qo'rqmang. Siz bilan xalq turibdi. Sud bo'l. Qarochi, zakonlab ozod qilib yuboravering. Sizni xalq qo'llaydi. Ishsiz qolib ketsangiz ham qolib keting, lekin men bitta udar qilib bir tarixiy bitta anov qiling. Qolmasangiz, lekin xalq qarg'ishiga qolasiz. Yomon bo'ladi deb o'ylayman-da, yana bilmadim endi. Qarochi, anov kim edi otini, bilyapti, Bozorqumdan Bayob. Sen va'da qildingmi, lavzing bormi, sen chumoni olaman dedingmi, borib ol-da sen, Dalbayob. Qachon senga eskiradi? Tadbirkorman, palon qildim, 303 kishinima, 300 kishini ishga joyladim deysan. Dalbayob, sen rasvo bo'lasan bu turishda. Xalqni qarg'ishiga qolyapsan sen. Butun xalqqa qarshi chiqyapsan sen, ahmoq. Biring ikki bo'lmaydi, xalq qarg'aydi seni. Sen Dalbayob labs qildingmi? Labzingga tur, chumo. Yig'ishtir endi arzangni. Ahmoq. U kimgadir sen, nima deyman, kimgadir sen yaxshi ko'rinish uchun bu narsani qilgansan. U uyushtirilgan, u hamma bilib o'tiribdi-ku uni. Hamma xalq aytayapti. Sen chiqib aytchi, yo'q, uyushtirganim yo'q deb. Qur'onda ushlab mana roza oyida aytchi, uyushtirgansan sen kimgadir yaxshi ko'rinish uchun. Sen ahmoq Dalbayob, 5 millionga men telefon olib bera olmayman desan, yana maqtanasan. Qancha tonna kartoshka olib kelib sotdim, 3.5 mingdan 100 millionga minus bo'ldi. 100 million sen minus bo'lmagansan. 100 million zarar ko'rdim deysan, yolg'on u. Sen 100 million foyda ko'rishing kerak edi, prosta shu foydani ko'rmading sen. Tushundingmi? Как что, братан? Yig'ishtir, братан emas, Dalbayobsan. Yig'ishtir, lashir ushing, kartoshkani sotib yuraver, ahmoq. Lavzingda tursang, sen Surxondaryoni sharmanda qilyapsan, Surxondaryo mart yigitlari unday bo'lmaydi, ahmoq. Keyin anovga keladigan bo'lsak, yana bitta tadbirkor bor, ahmoq, lavzi yo'q, gapida turmaydigan, uni ham lavz bilmayman, sizlarda lavzi yo'q. Sen lavz qilding, uyni berdingmi, yana necha yil o'tib ketgandan keyin yilab yurma, sen sharmanda qilyapsan. O'tgan safar sudda chiqib olasanda hokim berish kerak edi, hokim meni shunaqa qildi deding, keyin sutdan chiqqandan keyin hokim chaqirganda sen tuzlagan, sen ahmoqni bachangni chiqargan hokimda endi. Keyin bu sotda yo'q, men bunaqa edi, palon edi deb yig'lab o'tirsan, Otabek to'lash kerak, palon edi deb o'tirsan. Ahmoq, lavz qildingmi, qo'l qo'ydingmi, cherzlat tars bo'ldimi, ko'tingni qista endi. Birov Dubay masalan palon edi, pison edi deb yurmadi. Ahmoq, qachon sen senlarga bir qanday insof beradi Xudo? Ertangi kuningni o'yla. Butun xalqni qarg'ishiga qolasan, ikkalang. Xalq qarg'ayapti hammangni, bor-ku. Mana ko'rib o'tirsizlar o'zlaring ham. Lavz yo'q. Ikkalangni ham lavzing yo'q. Sharmanda qilding. Bo'l bu kuningdan. Pulni nima orqalab olib ketasanmi? Bitta oilani qamatib, hamma tomonni vayron qilasanmi? Qari ota-onasi, yosh farzandlari bor. Ahmoq. Bahona qilasan. Sen Bozorqum, men arzani olardim. Nasib bunday. Nasib senga o'xshagan Dalbayob bo'ldi, nima deganini o'zi bilmaydi. PR'ni yaxshi ko'radi. Ahmoq, sen ham PR chovib ketding sen Dalbayob ham. Keyin masalan ota-onasi qari, singlisi ayol kishi ular. Tushundingmi? Sen ayollar bilan jo'qolashib yurma, Dalbayob. Senga Xudo insof bersin, ahmoq. She'rlar bor, oxirigacha ko'ringlar. Rahmat. Kerakli joyga yetib borsin. Taqillatdinglar. Habib Brat kanali. Haqiqat uchun birga kurashamiz. Hozir sud zaliga sukunat cho'nar, yuragim ezgudek mayus, g'amgin kuy. Bir inson kelib hayotini davom hal qilar, achinmaydi. Bola chaqaga achinmaydi, onam ko'z yoshiga ham qonun bu haqiqat, qonun bu adolat ustun. Hayotim heligin bilmagan nodon, ketaman endi men uzoq uzoqqa. Ortimdan qoladi onam ham yig'lab, ey onam yig'lama, siqtama sendan iltimos. Oh mening ortimdan ovora onam, bir parcha yuragi.
ming bor onam, har baloni ko'rib, yorug' olamda. Farzandim tuyini ko'rmagan onam. Singlim ham zor yig'laydi nega? Ayting ona yig'lamasin hech. Axir tushuninglar, tushuninglar, axir endi juda kech. Senga singlim qachon yo'qlab borgandim, eslolmayman. Eslolmayman hech. Blogerlik bilan band bugun Toshkentlim, umrimni yilqilab yillarim o'tar. Yurak yig'laydi-yu aytmas dardini. Men karanim qo'ltiqlab kun bo'yi izlayman adabiy xodimning bitta mardini. Shuhrat ko'ch bo'lsam kerak men nodon, yolg'on bo'lsa kerak dilda nolam ham. Tupori videolar yozgan vaqtim goh ko'zimga ko'rinmay qolar onam ham. Bu beshafqat, bu beozor dunyoda. Bu shunday keng, bu shunday tor dunyoda kimlar kelib, kimlar ketar dunyoda. Qo'ng'izni ham uyda tong ottirar kechada. Nega? Yolg'iz o'tiribman bu ko'chada. Blogerlik men uchun asl orzumas. Shu ham ish bo'ldimi? Yigit boshimga mingta blogger sotin yig'sa arzimas. Onamning men uchun tekin bir tomchi yoshiga. Ana hokimlari qildilar kuduq. Ey bloger, bu yer egasi menman. Blogerlar bilan hech oshnaligim yo'q bu yorug' dunyoda. Nafsim quliman. Hozir suzzaliga cho'kar sukunat. Mening orzularim sunadi tamom. Mendan ketgan go'zalim, ketganding to'g'ri blogerdan. Blogerdan er chiqmaydi hech. Uning real hayotda tanishi yo'qdir. Uning akukasi obunachisku. Ba'zan so'kishar, ba'zan ulug'lashib xayol surishar. Ammo oqibati kuchli do'stlari, jigarlar bor yurakda ular oqibatdan shayton do't solar. Sen esa ketganding to'g'ri aslida. Xayolatga cho'kib yashayman endi. O'tgan kunlar o'tib ketadi. Ortga qarashga yo'q hech qanday hojat. Axir o'lgan o'ldi ketdi, endi qaytmaydi. Nega nima uchun bu ham muammo? Tarix soqov kampir dardin aytmaydi. Qayta olmasa unutib ham bo'lmasa aslo. Men uchun ham baxtli yashagin. Faqat bitta iltimos, bitta iltimos. O'g'lingga ismimni qo'yma hech qachon. Mana zal tomonga keladi ular. Ular bilib turibman, kechirmas hech. Qonun kuchliligin bilardim ammo. Bular bilmasmi? Muhtojlik kuchli. Men esa afsuslanmay ketaman. Ana, alvido go'zalim, baxtli bo'l erta kech. Bilar edim. Bilar edim hammasayon bu yo'lning oxiri shu edi axir. Kekkayib ketmadim, ammo kibrim bor. Qila olmadim hech bir sabr. Tergovchi xudodek qiladi so'roq. Savollardan bo'larman hayron, javob bera olmay dillarim vayron. Endi hammasi bo'ladi armon. Nahotki kechirilmas endi gunohim. Siyosiy savodsiz dushmanman nahot. Qamashadi bir kunda paysalga solmay aybim aniq aybim ma'lumku axir soqchiga mo'ltirab ko'zlarim boqar bir bor imkon ber onamni quchay unga aytay yaxshi ko'rishim imkon beringlar qiynamanglar hech onamning ko'zidan oqmasin yoshim mana keyin iting o'sha qamoqxonaga 37-yil kashfiyotiga ayollar bolalar otalar alohida qamoqxonada ko'rinmas dahshatga soluvchi sharpalar ortimdan kezmanglar endi befoyda va'dasi bor yaratgan egam o'zing saqlagin barchasidan sen kelsa yaqin kelmay ketsa undan nari izg'ib yuribdi-ku mana laychalar bu o'lkada norg'un yigitlar yo'q boyqushlar bor kalxatlar bor burgutlar yo'q ne Sulaymonlar Abdulhamidlar yo'q qaytarmagan qaytmaydi hech men ham ular bilan ketaman endi boshkinamga ag'nagan katta tog'lar Alvido, men ketarman hasratlanib, ruh sog'lar alvido. Bu dunyoning shir ishiga namni xollar tebraning, isliroq bog'boni yo'q, qoldi bog'lar. Alvido.